Aka, qanday, yaxshimisiz? Yaxshimi? Mana kechagi aytgan reduktorni olib keldim, aka. Mana ichini ochib, yuvib, tozalab, mana endi teramanda nasib etsa. Mana tishlari ko'ryapsizmi? Mana tishlarini ko'ryapsizmi? Qanday yangiday turibdi. Baxtingizga zo'r tushib qoldi. Tishlari zo'r, mana qarang, ishlagani yo'q даже. Yangi подшипник lari ham yangiday turibdi, законный. Mana nimalar ichida обойма lari. Mana bunisi. Bunisi ham yaxshi turibdi, законный, qarab ko'ryapsizmi? Подшипник lari mana korpusi yuvib tozaladim, ichlarini законный qilib yangiday. Nasib bo'lsa, kechgacha harakat qilamiz shuni taxlab berishga. Ikkita крышка si, o'rtadagi шлица si, mana nimasi. O'qni o'zingiznikini qo'yamiz. Mana o'zingizni o'qingiz. Bu buniki. Bu buni qo'ymaymiz, buni qo'yamizda, bu o'zingizni xuddi o'zi o'shanday bo'ladi. Bir xil bo'ladi, hech qanday farq qilmaydi. Mana. Yuvib, tozalab, nasib bo'lsa, hozir terib, buni o'qni bunga сварка laymiz-u, boshqatdan teramiz. Mana shu narsa. Nasib bo'lsa teramiz. Kechgacha bo'lib qoladi. Lekin tishi вообще zo'r ekan. Zo'r состояние si вообще. Yangiday turibdi.